Assalomu alaykum tomoshabinlari. Men sizlar bilan ITX.uz kanal admini Amonulloh Hamidullayev. Bugungi video rolimizda Rossiyada musofirda yurgan yurtdoshlarimiz uchun paynet qilishni eng oson va qulay yo'lini taqdim etamiz. Ya'ni juda ko'p yurtdoshlarimiz shu O'zbekistonga paynet qilishda qiynalishadi. Shuni biz sizlarga eng oson va qulay yo'lini hamda 5 komissiya yo'lini taqdim etamiz. Aziz do'stlar, meni video roliklarimni 92% odam 5 podpiska ko'ryapti. İltimos, kanalimizga obuna bo'lib, podpisasi tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishingizni so'rab qolardik. Keyingi videolarimizni o'tkazmaslik uchun biz videolarimizni sizlar uchun albatta kerakli va manzur keladigan videorolik tayyorlashga harakat qilamiz. Videolarimizni yoqsa like bosib, fikrlaringiz yoki savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, biz albatta sizga javob qaytaramiz. Bu videomizga keladigan bo'lsak, bu Sberbank onlayn programmasi orqali hozirgi kunda O'zbekiston mobil operatorlarga to'lovni amalga oshirish imkoniyati mavjud bo'ldi. Shu haqida sizlarga bir ma'lumot berish uchun video rolik tayyorladik. Qani bo'lmasam biz sizga batafsilroq qilib qanday qilib tayyor o'tkazishni ko'rsatib beramiz. Qani videoni boshladik. Assalomu alaykum, yana bir bor kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonga paynet qilishning eng oson va qulay yo'li bu Sberbank onlayn programmasi. Bu Sberbank onlayn programmasini juda ko'p yurtdoshlarimiz foydalanishadi. Agar bu sizda Sberbank onlayn programmasi yo'q bo'lsa, Play-Marketdan tortib ustanovka qilib o'rnatib olishingiz mumkin. Registratsiya esa karta nomeringiz terasi va kartangizga ulangan SIM kartangiz kod keladi. Shuni kiritasiz va siz ustanovka qilib, ya'ni ro'yxatdan o'tib olasiz. Agar sizda kartangiz bo'lmasa, Sberbank ofislariga murojaat qiling va siz yarim soatda bezplatni karta egasi bo'lishingiz mumkin. Juda ko'p vaqt talab qilmaydi. Buning uchun sizga pasportingiz, registratsiyangiz hamda original perevodingiz kerak bo'ladi. Agar siz Sberbank onlayn programmasiga kirganingizdan so'ng platojga o'tamiz. Platoj bo'limiga o'tganingizdan so'ng bu yerda mobilni sviyaz bor. Mobilni sviyazga o'tib kiramiz. Bu yerda Rossiya kompaniyasining Rossiya davlatining kompaniyalari bor, mana ko'rib turganingizdek. Bu yerda eng oxirga tushsak, bu yerda O'zbekistonning UCL, Perfect, Mobile, Mobile Line, UMS barcha kompaniyalar mavjud. Hamda bu yerda Tojikistonni ham, Qozog'istonni ham kompaniyalar mavjud. Bu yerdagi Qozog'istonga ham paynet qilish imkoniyati mavjud. Keling do'stlar, biz Beeline UCL'ga paynet qilamiz. Kiramiz. Bu yerda nomer terak kiritamiz. Nomer terayotganimizda +99 8 kiritmaymiz. Ya'ni davlat raqamini kiritish shart emas va kompaniya kodini o'zini kiritib ketamiz. Masalan, 93 lik kiritamiz. 911 30.05. Bo'ldi, shu nomer kiritamiz va bu yerda summani kiritamiz. 100 rubl kiritamiz. 100 rubl evaziga qancha pul tushadi? Bu yerda bugungi kurs valyutasi bo'yicha 100 rublga 15105 so'm pul tushyapti. Ko'rib turganingizdek, bu yerda komissiya 5 komissiya. Endi ko'pchilik so'rashi mumkin, eng kam mobil to'lov qancha bo'ladi? Bu yerda eng kam mobil to'lov 10 rubl yozib ko'ramiz. Uzr. Ko'rib turganingizdek, 10 rubl eng kam mobil to'lov 10 rubl 1310 so'm pul tushar ekan O'zbekistonga, mana 10 rubl ham paynet qilib ko'rishingiz mumkin. Va bu yerda oplat tugmachasini bossamiz, mana pul tushdi O'zbekistonga. Bu ishonchli, Sberbank onlayn ko'pchilik biladi, aldamaydi. Bu yerda Sberbank onlayn programmasida yana bir bo'lim bor, bu haqida ham keyingi videolarimizda sizlarga to'liqroq ma'lumot beramiz. Videomizni yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolardik. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' va omon bo'ling.